O'rta Osiyo rayoni Xitoy uchun tarixiy kengaymichilik nishonlaridan biri bo'lib, milodiya 751-yildagi Talas urushidan keyin O'rta Osiyodan 1000 yildan ko'proq vaqtga siqib chiqarilgan Xitoy davlati 1884-yili qurol kuchi bilan ishg'ol qilingan Uyg'ur eliga rasmiy holda Xinjiang nomini qo'yishga muvaffaq bo'la oldi. Ana shu vaqtdan tortib ularning O'rta Osiyoga bo'lgan kengaymichilik urinishlari bir kunmo to'xtamaganligi ma'lum. Zamonimizga kelganda bu xil kengaymichilik bevosita holdagi harbiy bo'ysundirish bilan emas, aksicha iqtisodiy jihatdagi istilo shaklda amalga oshishga boshladi. O'rta Osiyo rayoni bilan bo'lgan tashqi munosabat Xitoy diplomatiyasining eng muhim mazmunlaridan bo'lib, 2024-yil iyulda Qozog'istonning poytaxti Ostona shahrida chaqirilgan Shanxay hamkorlik tashkiloti munbiri buning eng jonliq namoyandalaridan biri bo'lib qoldi. Bu qatimqi munbarda 3 xil kuchlarga qat'iy qarshi turishning bosh tema bo'lishi O'rta Osiyo rayonining Xitoy uchun nemishqa buncha muhim bo'lishidagi yana bir sababni ko'rsatib berdi. Shundaqla Xitoyning 21-asrdagi qayta gullanishning asosida qaralayotgan bir balbaq bir yo'l qurilishining o'ngishli amalga oshishida bu rayonning hal qilguvchi rol o'ynaydiganligini qayta eskartdi. Bu hol Amerika Tinchlik instituti 9-sentabrda e'lon qilgan Adina Masabikova imzosidagi dokladda alayda o'rin oldi. Dokladda ko'rsatilishicha, Xitoy bilan O'rta Osiyo rayoni o'rtasidagi diplomatik aloqa sobiq Sovet ittifoqining halok bo'lishi bilan texmi quyuqlashgan. Bo'libmi Uyg'ur eliga qo'shni bo'lgan O'rta Osiyo rayonida Turkiy tillik bir necha mustaqil jumhuriyatning qurilishi tabiiy yo'sinda Xitoy uchun bir cho'ng bosh og'riqi bo'lib qolgan. Bo'libmi Uyg'ur elining mustaqillik harakatlariga makon bo'lib qilishidan saqlanish uchun Xitoy hukumati O'rta Osiyo rayoni bilan bo'lgan iqtisodiy va harbiy aloqasini kuchaytirish bilan birga Uyg'ur elida Uyg'urlarni qattiq bostirishni yo'l qo'ygan. Natijada bu hol 2021-yili Amerika hukumati tomonidan qirg'inchilik deb e'lon qilingan. Xitoyni markaz qilgan Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lish va Xitoyning iqtisodiy jihatga singib kirish strategiyasi tufaylidan O'rta Osiyo davlatlari hech qachon Xitoy hukumatining Uyg'urlarni bostirishi haqida so'z qilishga jur'at qilolmas bo'lib qolgan. Adina Musalbekova mushahvallarni xulosalab, Xitoy hozir O'rta Osiyo allarini shu darajada unumli indek keltirib bo'ldiki, ular hech qachon Uyg'urlar duch kelgan muomala masalasida Xitoy hukumatiga qilchilikmi savol qo'yolmaydi deydi. Bu masala haqida ziyoratimizni qabul qilgan mutaxassislardan Kolumbiya universitetining professori Elizabeth Veshnik xonim har ikki tarafning bu xil hamkorlikdan naf elishni ko'zlayotganligini, buning hargizmi haqiqiy ma'nodagi hamkorlik emasligini ta'kidlaydi. In terms of the question about how significant for China, I think Menimcha Xitoyning O'rta Osiyo haqidagi strategiyasida o'xshamagan qatlamlar mavjud. Buning biri Xinjiang masalasi. Chunki bu rayonning muqim bo'lishi hamda uningga qo'shni bo'lgan O'rta Osiyo rayonining tinch bo'lishi Xitoy uchun behmi muhim. Ya'ni kelib Xinjiang rayoni hozir Xitoyning yezi igilik ishlab chiqarishi, neft va tabiiy gaz ishlab chiqarishi, strategik mineral moddalar va bozorni kengaytirish qatorliq sohalarning hammasida oshqushliq rol o'ynayotgan bir makon. Ya'ni kelib Xitoy hukumati hozir Xitoy nopusini zo'r sonda yo'tkab kirish orqali bu joydagi sanoat bazasini Xitoylar mutlaq idora qiladigan sohaga aylantiryotdi. Ammo O'rta Osiyo ellari o'zlariga lozimli iqtisodiy luqmani Xitoydan olayotganligi uchun ularning Xitoy bilan bo'lgan aloqani kuchaytirishga muhtoj. Undertake from China in terms of China's presence in the security sphere and so on. Rossiya imperiyasi 19-asrning o'ttirlari O'rta Osiyodagi Qo'qon va Buxoro xonliqlarini harbiy kuch bilan ishg'ol qilgandan tortib 1991-yilga qadar bo'lgan bir asrdan ko'proq vaqtda O'rta Osiyoga o'z ta'sirini g'oyat darajada singdirishga muvaffaq bo'lgan. Shu sababdan O'rta Osiyo davlatlari bu xildagi Rus hukmronligidan xalos bo'lganiga 30 yildan oshgan bo'lsa-mu, Rossiyaning O'rta Osiyodagi ta'sirini hamma sohada ko'rib olish mumkin. Halbuki Rossiya ta'siri texcha shuncha kuchli bo'layotgan O'rta Osiyo rayoni uchun navbatda hammadan bakrak lozim bo'layotgan iqtisodiy manfaatni ta'min etuvchi Xitoy bo'layotganligi ma'lum. Bo'libmi toki yaqinqi zamonlargacha Sovet ittifoqida ishlangan Lada avtomobillarining O'rta Osiyodagi hukmronlik o'rnini navbatda Xitoy zo'r kuch bilan kengaytirayotgan elektr quvvatli BYD mashinasining egallashi buning tipik misollaridan bo'lib qolgan. Washington shahridagi Carnegie fondi qarmog'idagi Yevrosiya markazining xodimi Temur Umarov o'zining bu vaqtdagi obzorida O'rta Osiyo ellari bilan Xitoy o'rtasidagi iqtisodiy muomalaning o'tgan bir necha yilda g'oyat zo'r darajada eshib manganligini ta'kidlaydi. O'rta Osiyo davlatlari xuddi Xitoyga o'xshashla bu xil diplomatik aloqadan o'ziga yarasha manfaat olishni o'ylayotgan bo'lib, buningdagi Xitoydan kelayotgan iqtisodiy manfaat ularning eng cho'ng nishoni bo'lib qolgan. 2023-yilning o'zida Xitoy bilan O'rta Osiyodagi 5 jumhuriyatning savdo miqdori 90 milliard Amerika dollariga yetgan. Ammo ularning Rossiya bilan bo'lgan o'xshash mazgildagi savdo aloqasi 42 milliard Amerika dollari bo'lgan.
Bo'libmi Amerika armiyasi Afg'oniston tavasidan chekinib chiqqan, Ukrainadagi urush vaziyati tufaylidan Rossiyaga qarshi e'lon qilingan bir qator embargo choralari o'z kuchini ko'rsatayotganda Xitoyning O'rta Osiyodagi iqtisodiy kengaymishligi texnik kuchaygan. Yana kelib tashqi dunyo bilan bevosita iqtisodiy aloqa o'rnatish yo'li bo'lmagan. Ichki Osiyodagi jo'grafiyalik o'rni tufaylidan hamma tarafi boshqa mamlakatlar bilan to'silib qolgan O'rta Osiyo davlatlari uchun zo'r kuchlar orasidan taraf tutish strategiyasini qo'llanish hamda Rossiya, Xitoy va G'arb dunyosidan iborat uch tarafdan navbat bilan do'st izlash asosliq yo'l bo'lib qolgan. Shuning uchun ularning nazarida hech kimmi mangulik do'st yoki mangulik raqib emas. Mushundaq ahvolda Xitoyning O'rta Osiyodagi iqtisodiy ta'siri eshib menayotganda, Xitoyning tadrijiy holda Rossiyaning O'rta Osiyodagi yetakchi kuch bo'lishdak o'rinni egallashga boshladi deb qarash bir turli fikr sifatida o'tirg'a chiqayotganligi ma'lum. Biz har qanday tashqi kuchning O'rta Osiyoda zo'migarlik qilishiga yo'l qo'ymaymiz deyishi mohiyatda Rossiyaning ta'sirini cheklash urinishining ifodasi deb qaralmoqda. Ammo Washington shahridagi Wilson markazining siyosiy analizchisi Bradley Jordanning qarashicha, O'rta Osiyo ellarining nazarida navbatdagi ahvolda Rossiya yanala Xitoydan ko'p bexatar bo'lgan tashqi yetakchi kuch. U bu vaqtda mundaq deydi. Russia is not going anywhere anytime soon. And I think that part of when we will look at this is Xabarimiz bo'lgandek, Rossiya yaqin kelgusida hech qachon O'rta Osiyodan boshqa joyga ketmaydi. Hozir qaraydigan bo'lsak, Xitoy bu rayondagi eng qudratli iqtisodiy artist bo'lib qoldi. Garchi hozir Rossiyaning O'rta Osiyodagi o'rni bo'sh qolgandek, hamda buni boshqa bir kuch to'ldirgandek ko'rinsimi, ammo O'rta Osiyo davlatlarining nazarida Rossiya yanada bu hokimiyatlarning mavjud bo'lishini kepilligiga qo'yuvchi eng ishonchli tashqi kuch. Qaraydigan bo'lsak, O'rta Osiyo davlatlaridagi ichki ma'lumotchilikni jimiqtirishda Xitoy emas, aksincha Rossiya muhim va aktiv rollarni o'ynab keldi. Yana bir yoqdan qaraydigan bo'lsak, O'rta Osiyo davlatlarining harbiy aslalarini asosan Rossiya ta'minlab kelyotdi. Xitoy bo'lsa faqat bexatarlikni qo'g'dash sohasida O'rta Osiyo bilan hamkorlik o'rnatishga muvaffaq bo'la oldi. Both culturally, politically, and in terms of Xitoyning O'rta Osiyo rayonidagi ta'sirining kuchayib berishida iqtisodiy kengayishlikdan boshqa, yana ular zo'r miqdorda eksport qilayotgan hokimiyatlik asosidagi idora qilish sistemasi muhim salmoqni tashkillaydi. Bu xildagi hokim mutlaqlikning eksport qilinishi 2007-yildan 2024-yilgacha bo'lgan oralikda mayli ko'lam yoki qatim soni jihatdan bo'lsin birlik eshib mangan. Bo'libmi Xitoy zo'r kuch bilan kengaytirayotgan raqamlik nazorat mexanizmi asosidagi aqliy shahar qurilishi O'rta Osiyo davlatlarining qizg'in olqishiga erishib kelganligi ma'lum. Yaqinqi bir necha yilda Xitoy bilan G'arb dunyosi o'rtasidagi surkilishning kuchayishiga ergishib, Xitoyning tashqi dunyoga bo'lgan eksporti Uyg'ur eli va O'rta Osiyo orqali amalga oshib kelayotganligi ma'lum. Shuning uchun bu rayonning siyosiy jihatdan Xitoyga foydali darajada muqim bo'lishi zarur bo'lishga boshlagan. Yana bir yoqdan Xitoyning Tayvanni qoral kuchi orqali birlik keltirish urinishi tufaylidan navoda urush portlab qolsa, Xitoy uchun eng ajallik ojizlik bo'lib qoladigan energiya masalasini hal qilishda Uyg'ur eli va O'rta Osiyo rayoni Xitoyning birdan-bir o'tar yo'li bo'lib qoladi. Shuning uchunmi bu rayonning siyosiy jihatdagi muqimligi O'rta Osiyo ellaridan bekarrak Xitoyga zarur. Mana bu xil ko'p qirliq ehtiyoj tufaylidan o'tgan 30 necha yil mobaynida Xitoy hukumatı Xitoycha alohidlikka ega bo'lgan hukmronlik usullarini tashqi yordam tarbiyalash qurilishi degan nomda O'rta Osiyo rayonida kengaytib kelgan. Natijada Xitoy hukumatı mablag' bilan ta'minlagan raqamlik nazorat sohasi bo'yicha ixtisosli kishilarni tarbiyalash qurilishi O'rta Osiyo rayonidan kelgan necha ming kishidan tarbiyalagan. Ular o'z mamlakatlariga qaytib borgandan keyin Xitoycha alohidlikka ega hokim mutlaqlikning O'rta Osiyoda umumlashishidagi avangard kuchlardan bo'lib qolgan. Bu vaqtda so'z bo'lganda professor Elizabeth xonim buningdagi ba'zi tug'ma omillar haqida to'xtalib mundaq dedi. I don't think they had to export it. I think it was already there. I mean, Central Asian countries have their own versions of authoritarianism. Chunki ular aslida bu joyda mavjud. O'rta Osiyo davlatlarining o'ziga xos hokim mutlaqlik tuzumi burundan ularga Sovet davridan miros qolgan. Hozir Xitoyning bu joyga eksport qilayotgani raqamlik hokim mutlaqlik bo'lib, ular buni raqamlik Ipak yo'li orqali kengaytiryotdi. Shu qatorda chiroy tonish texnikasi, raqamlik nazorat sistemasi deganlar O'rta Osiyodagi diktatorlarning qizg'in olqishiga erishyotdi. Darvaqa O'rta Osiyodagi bu diktatorlarmi o'zlarining hukmronligini saqlab qolishga muhtoj. Yana bir yoqdan Xitoyning bu xil raqamlik hokim mutlaqlik qurollarini eksport qilishi o'z navbatida O'rta Osiyoni o'z foydasiga ishlatishga, jumladan Xinjiangni texnik qattiq kontrol qilishda O'rta Osiyoni vosita qilishni ko'zlaydi. Mineral resources from these countries into their supply chains and so on. Navbatda Xitoyning O'rta Osiyo bilan bo'lgan mushag'al munosabat qurilmasi barg'ansir kuchayotgan bo'lib, bu ularning G'arb dunyosi bilan bo'lgan kuch sinishishidagi peshonlik rolini o'ynag'uchi muhim omil deb qaralayotganligi ma'lum.